Buxoro shahridagi 5-son oilaviy poliklinikasi shahardagi eng katta va qamrovli jihatdan ko'p sonli aholiga tibbiy xizmat ko'rsatuvchi tibbiyot muassasasi sanaladi. Mazkur poliklinikada ham 1-apreldan koronavirus infeksiyasiga qarshi aholini emlash ishlari boshlandi. Bugungi kunga kelib aholi orasida tushuntirish targ'ibot ishlarining olib borilishi oqibatida ixtiyoriy ravishda vaksina qabul qilayotganlar soni ortmoqda. Я сомневалась, эти разные фейки слушала по интернету. А сейчас я уверена, это необходимо, особенно наш возраст. Девочки, делайте вакцинацию обязательно, обязательно. Я сама медсестра, я отлично все это понимаю. Не надо слушать интернет, не надо вот эти, как называется, ролики смотреть. Это очень вредно для психики, особенно человека, который не разбирается в медицине. Амма Ольсен Дейман, яхше. Har kim o'zi uchun nima qilish kerakda himoyalanish kerak. Albatta. Yaxshi. Ma'lumotlarga ko'ra, bir kunda poliklinikada 120-150 nafar fuqarolarga koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksina o'tkazilmoqda. Kuniga 120-130 eng minimal holatimizda birlamchi 70 taga yaqin emlash jarayonini o'tkazyapmiz. Ayni vaqtda da bu son 150-160 ga ham yetib bormoqda. Ana aholini o'zi tushungan holda kelyapti. Oldinda unchalik kelishmagandi. Hozir ana biz avvalashlar ham tibbiyot xodimlari juda ham xursandmizlar-ku. Aholini shu narsaga tushunib, o'z ixtiyori bilan kelib, emlash jarayonini olayotganiga, emlashni olayotgandan bizlar juda ham xursandmiz. Barcha emlash punktlarida patronaj tibbiyot xodimlari tomonidan emlangan shaxslar emlangandan so'ng 30 daqiqa davomida, keyinchalik 3 kun davomida alohida kuzatuvga olinib, ularning sog'ligi nazorat qilib borilmoqda. Bugungacha viloyatda koronavirusga qarshi emlangan shaxslarda jiddiy nojo'ya ta'sirlar qayd etilmagan. Eslatib o'tamiz, Buxoro viloyatida 245 ta emlash punktlari tashkil etilgan va istagan O'zbekiston fuqarosi o'ziga yaqin emlash punktlarida kasallikka qarshi vaksinani qabul qilishi mumkin. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.